Nodir aka kelyaptilar. Nodir aka bilan uchrashuvga gimiya qilamiz hozir. Sizlar bilan birinchi o'rinda gimiyimiz make up bo'ladi, ya'ni yuzimizni chiroyli qilib bo'yab olamiz. Undan keyin chiroyli ko'ylaklar kiyamiz va uchrashuvga yo'l olamiz. Xullas, Nodirbek bilan uchrashuvga gimiya qilamiz. Kuyov bola bilan. Shuning uchun hozir menga o'rgatib turinglar. Men bilmagan kosmetiklarimni, bilmagan narsalarimni ko'rsatib turasizlar. Buni surtasiz, uni surtasiz deb turasizlar. Birgalikda sizlar bilan hozir makiyaj qilamiz. Nodir bola men voy, siz bilan emas, xavotir olmang. Hozir telefonimni o'rnatib olay, biror yaxshiroq joyga qo'yib olay. Sizlar bilan birgalikda. Bizni keyingi uchrashuvga. Yo'q, chiroyli ko'ylakchilarni kiyman. Giymi emas, grim. O'shada giymiydi. Xo'sh, ana shu yerda giymi qilamiz hozir. Sizlar bilan birgalikda. Tayyormisizlar? Manga o'rgatasizlar. Uni surting, buni surting deb turasizlar, xo'p? Oldin betni yuv. Betim toza yuvilgan. Yaltiraydi. Hozir endi men makiyajni qarang. Mana bu kiprik. Men to'g'risi bu kiprikni biror marta qo'ymaganman. Hali yangi turibdi olganimdan beri. Shuni hozir sizlar bilan birgalikda qo'yamiz. Menga o'rgatib turinglar qanaqa qo'yishni. Bu kiprikni keyin keyin qaranglar, men bunaqa narsa oldim. Buni sochni nam qilib qo'llab sochadimi yoki jo'n sochadimi? Buni ham sizlar menga o'rgatib turinglar. Xo'p. Zakolkachalar taqib ketamiz. Ochki oldim. Ochkimni ko'rsataymi? Yarashdimi menga? Yarashmadimi? Aytinglarchi. Mana shunaqa ochki. Kiprik qayirib oling. Ha. Xo'p, hozir kiprik qo'yadigan vaqtni aytaman, o'rgatib turasizlar. Kaniziz. Yo'q, qo'rqmayman. Men qo'rqib ketaman. Men ularni o'shaning uchun yaxshi ko'raman-ku, bilmaysizmi? Lekin mana bu. Qarang, make up uchun men buni oldim. Bo'laveradimi qizlar? Qalay bu? Yaxshimi? Yaxshi pudrami? Anaqa ekan, ko'shon ekan. Bo'laveradimi? Buni qaysidan keyin surtadi? Shuni ham menga aytib turinglar. Zo'r, zo'r. Mana shundan oldim. Yaxshimi? Yuzimga tushadimikin bilmayman lekin. Bu yaxshi emas, yuzda yaxshi turadi. Aha. Keyin qaranglar.